o'ziga eng yaqin odam maslahat chiqib oldi, podsho Shamun Safoni. Hali bildirmaydi Shamun, eshitdim. O'shalarni odatini, o'shalarni qilig'ini shularning orasiga kirdida mukammal ishonch qozondi. Iso alayhisalomning ummatlari o'shaning uchun ko'proq shunaqa ishlarni qilishadi-da. Ichga kirib olishga, ana shundan olishga. Rosa bu ham Shamun Safo ham bularning ichiga kirib, ishonchi rosa hosil qilgandan keyin podsho nima maslahat bo'lsa, Shamundan so'raydigan bo'ldi. Shunaqa qilsak bo'ladimi, bo'lmaydimi? Shamun bir kuni aytdi, bir ikkita elchini zindonga tashlagansan-kan, kim ular shohim? Ya, bitta Allohga ishoning, butlar noto'g'ri deydi. Hay, bir chaqirib ko'raychi, imtihon qilaylikchi, qani rostdanmi bularning nimasi, qani qo'llaridan nima kelarkin? Sekin asta yordami tegyapti-da. Dabdurustdan bu ham gapirsa, bu ham 3-zindonga ketadi. Sal ishlatish kerak-da, bir farosatni, har narsani. Ishonchga kirib oldi. Chiqazinglar. Zindondan olib chiqishdi ikkovini. Darrov ular tanib, ko'yni tinchdi. Qarasa, vazir bo'lib o'ng qo'lda o'tiribdi podshoni. Shamun so'radi, qo'linglardan nima keladi? Duoyimiz bor. Bizning dinimizni haqligi uchun bizga Alloh shuni bergan. Payg'ambarimiz orqali bizga o'tgan bu narsa. Ko'rni ko'zini ocha olasizlarmi? Ha, bitta ko'rni olib kelishdi. 20 yillik ko'r tug'ma. Haligi ikkita elchi duo qiluvdiki, haligini ko'zi ochildi. Shamun aytdi, endi biz ham butlarimizga etaylik-a, shoh. Bular ham bitta ko'rni ko'zini ochsin desa, o Shamun, bilasan-ku, bizniki eshitmaydi ham, gapirmaydi ham, hech nima qilmaydi. Bilib turib shunaqa deysan-a? Bo'lmasam o'luvni tiriltira olasizlarmi? Tiriltiramiz. Shoh aytdi, meni bir qizim bor edi, 10 yil oldin o'lgan. Qani shuni duo qilib tiriltirilsinchi. Ya Rabbi, o'zing haq, kaloming haq deb duo qilishudi. Qabrdan ko'tarilib turib chiqib keldi qiz. Alloh endi qaysi suratda ko'rsatdi uni? Allohning o'zi. Shoh bu narsalarni o'z ko'zi bilan ko'rib tasanno dedi. Iymonga keldi. Lekin ko'p askar boshlari, ayonlari, amirlari, atrofidagilari iymonga kelishmadi. Hammasini birdan zindonga olishdi. Mana shu yerda oyatdan endi birma-bir etib o'taman, mana tushuncha kirdi sizlarga. Taala aytibdi payg'ambarimizga, "Vazrib lahum masalan ashabal qarya izja'ahal mursalun." Antokiya shahriga elchilar kelgan paytni eslab aytib bering odamlarga, Makka ahliga. Ularga oldin ikkita elchi yuborildi, ular uni yolg'onga chiqazdi, ularni 3-chisini yuborib kuchlantirdik. Faqalu, aytdilar bular, biz sizlarga elchilarmiz deb. Qalu ma antum illa basharun misluna, sizlar hech kim emaslar. Xuddi o'zimizga o'xshagan odamsizlar, u rasullarimiz deysizlar. O'zimizga o'xshagan odamsizlar. Alloh taolo Rahmon deganinglar, Alloh agar yuvarsa boshqaroq bir farishtani yuvarardi. Sizlarga o'xshaganni yuvarmasdi, sizlar yolg'onchisizlar deb yolg'onga chiqazishyapti. Elchilar aytdilar, qalu robbuna ya'lamu inna ilaykum lamursalun. Rabbimiz biladi, albatta biz sizlarga elchi bo'lib kelganmiz. Lamursalun bu ta'kid, lomi ta'kid deydi. Albatta biz elchimiz, ishoning. Va ma alayna illa al-balag'ul mubin. Bizda mukammal, haq, aniq bunga tabliğ hujjat bordir. Mana bular endi hammalari bo'lib zindonda yotishganda saroy endi to'ntarish bo'lgan, podshoni ham qamab qo'yishgan, boshqa qilgan.
atrofda iymonga kelganlarni ham zindonga tashlashgan. O'sha yerda ham elchilar islomga, dinga da'vat qilib turishibdi. Jallodlar, o'ldiradigan askarlar hammasi yig'ilib kelib aytishdi. Qalu inna tatayyarna bikum la in lam tantahu lanarjumannakum wa la yamassannakum minna azabun alim. Sizlardan biz irim qilyapmiz. Sizlarni qadamingiz yoqmadi bizni yurtimizga, shahrimizga. Elchilarga aytayotdi askarlar, soqchilar, iymonsizlar. Siz kelib yurtimizga yomg'ir yog'may qo'ydi. Qimmatchilik, qahatchilik bo'lyapti. Bu sizlarni shumligingizdan shundoq bo'ldi. Agar sizlar mana shu da'vatlaringizni to'xtatmasgansizlar, biz sizlarni hammanglarni toshbo'ron qilib, azob berib, qiynab o'ldiramiz, alamlik bir azobga giribtor qilamiz sizlarni. Shunda elchilar aytdilar: "Qalu ta'irukum ma'akum." Irimingiz o'zingizga qiling. Irimingiz o'zingizga. Sizni shahringizga falokat kelayotgani, shahringizni yomg'ir yog'may bebaraka bo'lib qolganligi o'zingizni fe'li xulqlaringizdan. Na halol va na haromni bilmaysiz, Allohni tanimaysiz, butlarga sig'inasiz. Sig'inayotgan butlaringizga ham o'zi aslida ishonchingiz yo'q. Sizlar umuman hech narsaga ishonmaydigan, nafs gadosi, hoyu havas gadosi bo'lib ketgan insonlarsizlar. Sizlarga bundan ham hali battar balolar keladi. Sizlarda insof bormi? Agar sizlarda insof bo'lsa, agar sizlar odam bo'lsangiz, in zukkirtum bal antum qawmun musrifun. Sizlarga nasihat qilyapmiz biz, yaxshi gapni gapiryapmiz. Halol bo'ling, to'g'ri bo'ling, o'g'irlik qilmang, buzuqchilik qilmang, bir-biringizni o'ldirmang, bir-biringizga zulm qilmang deb sizlarga nasihat qilib, yaratgan Allohdan qo'rqing, Alloh bor deb, Allohning keyin boshqa bir balolari kelishligini sizlarga yetkizib tushuntirib nasihat qilayotganlarga bo'yin tovlab o'ldiramiz deysizlar. Sizlardaqa o'z hayotiga, joniga isrof qilgan gunohkorlar ham bo'ladimi? Nasihat tinglamaydilar. Yaxshilikka chaqirsa yaxshilikni xohlashmaydilar. Allohni tanitsa tanishni xohlashmay, kundan kunga balo bularni yurtiga kirib kelayotganidan, o'zlarini shumliklaridan bu narsalar bo'layotganini yana bilmay, nasihat qilayotganlardan bu baloni kuzatib turishibdi. Sizlarni oyog'inglar yarashmadi. Shohni atrofidagi ayonlarini, elchilarni, mo'minlarni hammasini bir maydonga yig'ib qatl qilishga kelishdi. Waja'a min aqsal madinati rajulun yas'a qala ya qaumi ittabi'ul mursalin ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun. Shahar chetidan bir odam hansiragan, shoshilib yugurgan holda maydonga yetib keldi. Bu haligi birinchi uchragan Habibu Najjar, hali o'g'li sog'aygan bilan iymonga kelmagan edi. Iymonga kelmagan edi. Kiravringlar, ichkarida joy bor, Po'lat hoji. Lekin elchilarni o'sha duo qilib o'g'lini sog'aytirganlarni haqligini tushunib, Allohni tanib yugurganicha, shoshilganicha maydonga kelib aytdi: "Ey qavmim, elchilarga ergashing.